Qatimga qarayapsan? Tushunmadim. Qatimga qarayapsan, davom. Qaraydigan joying ham yo'q-u. 1200. 1200? Nima narxi? Telefonda narxi. 1200 lik telefon emas u bu. 15 u bu. Mana bunaqa 17 tutib olganingiz ham boshqa gap edi. Bu ideal bo'lib 17 qoladi. Narxini 1200 desangiz ham boshqa gap edi. Ideal holati bu, davom aka. Yangi pochka ochganman o'zim. Ёмкости ham. Hop, nechi pulga berasiz? Taqilgan, aka. Yo'q, Taqilgan. bo'lmaydi u. Sal kelishtirib Nechi pul bering. olasiz, gapiringchi. 700. Yerga urib tashlayapsiz, mahalladagi bolalar 1200. Yo'q. Aka, 1100 qilib beraman, bo'ldi, taqilgan. Manga qarang, 700 dollar beraman, olib ketaman. Man siz bilan bu yerga urushishga kelmadim. Xo'p, siz telefonda boshqacha gaplashyotgandingiz man bilan. Hop, siz вообще boshqacha gaplashdingiz. Kelishtirib beraman, u yoq bu yoq deyapsiz, Bo'ldi, дерзкий lashib 1100. ketyapsiz. Aka, taqalgani 1000 bo'ldi. 800 beraman. 1000. 800. Yo'q, aka. Batareykasi 100 ekan, 800 ga olma. Ish qilib halolmi? Ochib ko'ring, tekshirib oling. Aka, 1000 taqilgani davom. Baraka. Yo'q, bunaqa bo'lmaydi. Ideal коробка dan o'zim ochganman. Hop, Akkumulyatori 100 turibdi shundoq. 850 bo'ladimi? Aka, taqilgani. Undan yog'iga ololmayman. Bo'ldi, aka, unda kelisha olmadik biz siz bilan. Yo'q, e. Shunaqa. O'z telefoningizni Aka, tan. 900 bering. Вообще shubhali ko'rinyapsiz, o'g'irlab kelmayapsizmi? O'g'irlaydigan qizga o'xshaymanmi? Shubhalisizda, Состоятельный что-то. oiladanman man. Rostdanmi? Shunaqa. Bo'ldi, bo'ladimi 850? Aka, 1000 taqilgan davom. Bu 900 qilib bering. 900 otdingiz hozir. 850 bo'lsa olaman. Aka, 900. Yo'q, 850. Yo'q. Manga qarang, Aka, ideal 850. telefon bera olmayman sizga hozir. Yo'q, bering, 850 bo'lsa olaman. Baraka. Rozimisiz? Roziman. Bo'ldi. 17 qilib berasiz faqat. Man bo'ladimi? Ehtiyot bo'lishing, Idealmisiz? tushirib yubormang yana. Mandan qimmat turadimi? Qiz bola bu. Ideal bu. Ha, Ha, Yangi. Yangi. Bo'ldi, bo'ladi, aka. Bo'ladimi? Baraka. Tekshirib oling. Bo'ldi.